İslamdaki aile tüzümü. Abduri Muhammed Yusuf. 1. bölüm davamı. Nikah ve onun ahkamları. Nikah, er bilen ayalның bir-biridən ortaq mənfəətlənиш məqsədində bəxtlik bir ailəni qurub çıxış üçün ikisinin o'rtasidagi er ayallıq münasibətinin bağlanışı deməkdir. Nikah ikki yat insanni bir-biriga söygü muhabbet bilan bağlaydigan və ularning ko'ngillariga bir-biriga qarta tabiiy issiqlikni saldigan mo'jizelik narsadir. Nikahning shartlari. İslam şəriətinin kamilliğinin bir misali şuki, onunda məyli insanlar arasında yüz berib turdigan so'd-setiq muameleleri bolsun, məyli amanat qo'yish bolsun, qarz berish və elish muameleleri bolsun, hem de başqa muameleler bolsun, insanlar cemiyeti onundan bihacet bolalmaydigan her qandaq bir muamele üçün muayyen qanun prinsiplar bekitilgan. Nikahmı yuqorqi muamelelerinin bir türü bolğanlıqdan, onundamı muayyen qanun prinsiplar var. Nikahның İslam nəzərdə qanunlu qaldı durust bağlanışının şərtləri tövəndiklərdən ibarət. 1. Er-ayal ikisinin razılığı. Nikahның durust bağlanış üçün nikahlanmaqçı bolğan er bilan ayal ikisinin rəğbəti və ularning razılığı şərtdir. Məyli er bolsun, məyli ayal bolsun, heç kimni özü xalamıgan birisi bilan nikahlanışqa zorlaşqa bolmaydı. İnsanlar turmuş qurish üçün özləriga jör tanlashda mutlaq erkindir. Peygamber aleyhisselam mundaq deydi. Çokan özünün nikah işlariga ega bo'lishda ata-onasidan haqliqdir. Qizning ra'yi so'rildi. Uning sukut qilgani ma'qul ko'rganligidir. 2. Guvohchilarning hozir bo'lishi. Nikahning durust bağlanış üçün nikah o'qilgan o'rinda adolatiga, rostchilligiga ishoniladigan ikki musulmon er guvohchining hozir bo'lishi shartdir. İki er guvohchi to'liq topilmagan sharoitda bir er ikki ayol birlikda guvohlikqa hozir bo'lish lozim. Chunki bu turlik muomalalarda ikki ayol guvohchi bir er guvohchining o'rnida turadi. Guvohchilar hozir bo'lmagan nikah bo'lmaydi. Bu haqda Alloh taolo mundaq deydi. Sizlar er kishinglardan ikki kishini guvohlikqa taklif qilinglar. Agar ikki er kishi topilmasa, sizlar adolatiga, diyonatiga ishonadigan kishilardan bir er ikki ayolni guvohlikqa taklif qilinglar. 3. Shafiy, Hanbali va Malik mazhablarida nikahlanmoqchi bo'lgan qizning, shundaqla cho'kanning egalarining ma'qulligini elish nikahning shartlaridan sanaldi. Bular Peygamber aleyhisselamning qizning egalari muvofiq kelmagan nikah bog'lanmaydi degan hadisni dalil qilgan. İmam Hanafi məzhibida qiz özünün turmuş işini özü qarar qılalıqdək yaşda bulub, özü münasib biriga öylənməkçi bolsa, onun nikahı üçün onun egilərinin maqulluğunu eliş şərt qılınmaydı. Çünki Peygamber aleyhisselamның çokan özünün nikah işlərdə egilərdən haqlıqdır, çokanni onun ixtiyarsız, qizni onun rayisiz yatlıq qılmanglar, degan hadisleri qizlarni meyli ular hech yotliq bo'lmagan bo'lsin, meyli yotliq bo'lib qaytib kelgan cho'kan bo'lsin, ularni o'z ixtiyorsiz yotliq qilmaslik. Ular qo'shilmagan va turmush qurishga rozi bo'lmagan biriga ota-onasining zo'rlab yotliq qilolmaydiganligini ifodalaydi. Allam ibn Qayyim Zadul Ma'ad nomli mashhur asarda mundaq deb qarorlashtirgan. Balog'atga yetgan qizni ota-onasining yoki boshqa egalarining uning roziliqsiz uylantirish haqqi yo'q. Bu salaf ilgirki ülgülük ölmalarının hammasi Hanafi mazhabi qarar qilib kelgan keskin mesele. Biz bunu güçlendirimiz. Bunun başqasını qabul qilmaymiz. Bu Peygamber aleyhisselamның bayan qilganlarga tamamen muvafiq keladi. Şunu mu unutmasıq gerek ki, Şafii, Hanbali ve Malik mezheplerinin kız çokallarının yatlıq buluş üçün ata-onasi yoki başqa egileri qo'shilishi nikahning bağlanışının şartlardan biri deb qarar qilganligi ayollarni asrash va ota-onasining ma'qulligini almasdan yomon yerga kelin bo'lib qilib, pushaymon qilib qolmasligi ko'z tutilgan. Chunki ota-onalarning tanligini va qo'shilg'ini ko'p hollarda to'g'ri chiqadi. Ata-onalar ballar bilmegenini bilidu ve ballarını kimlerge öylendirişini bilidu. Şuna bu taraftan aytganda ata-onalarning razılıqını ve muvaffaqiyatçiligini almasdan qizlarning o'z beshiga ish ko'rmagani yaxshi.
Cemiyətdə görüyatımız ki, cemiyətni adamlarning xarakterini to'liq tushunib yetib bo'lolmagan qizlarni ota-onasining ruxsatisiz aldab elib, oz vaqtdan keyin tashlab etadigan yoki ota-onasining uyidagi jannatdan do'zaxga elib berib xo'rlaydigan aldamchi erlarmi oz emas. Bu haqdagi ichinishli voqealarmi oz emas. Abu Hanifaning mazhabida ayollarning erkinligi bir umr birga o'tadigan, yaxshi kunlarda, yomon kunlarda, rahatda, jafoda birga bo'ladigan umrlik hayot hamrohini o'zlarining tanlash huquqini qo'g'dashni maqsad qiladi. Chunki ko'ryapmizki, ba'zi ota-onalar qizlarini o'zining tuqqanlariga yoki boylarga yoki mansabdorlarga zo'rlab beradi. Ular qizlarining baxt saodatini emas, faqat o'zlarining manfaatlarini o'ylab shunday qilishadi. Bu qizlar baxtli bo'lamdi yoki talaysiz bo'lib qolamdi, buning bilan hisoblashmaydi. Shunga har ikki mazhabning o'rinliq taraflari bor. Musulmon odam har ikkisiga amal qilgan holda farzandlarining baxt saodati uchun tirishish lozim. Nikohning lafzlari. Nikohning lafzlari ayol har ikkisining o'z rozilik bilan turmush qurmoqchi bo'lganligini ifodalaydigan har qanday so'z iboralardir. Ayol erning nikohlanish talabini qabul qilganligini bildirgandan keyin ermi uni zimmasiga olganligini bildirdi. Ayolning qabul qilganligini o'zi yoki o'zining vakili bildirdi. Ammo uni zimmasiga olganligini o'zi bevosita bildirdi. Nikohning iboralari o'tgan zamon fe'llarini, ya'ni oldim, tagdim degan o'xshash fe'llar bo'lish lozim. Shuningdek, talab bilan qabul bir o'rinda bo'lishi, ikki so'zning o'rtada ko'p vaqt o'tib, orasiga boshqa gaplar aralashib qolmasligi lozim. Eg'rayoq ayolga nikoh tushmaydi. Iddat ichidagi ayolga nikoh tushmaydi. Eg'rayoq ayolning iddati tug'ish bilan tugaydi. Shunga eg'rayoq ayol tug'ib bo'lmaguncha uningga nikoh tushmaydi. Ammo bir taloq bilan taloq qilingan, taloq raji qilingan homila ayolni tug'ib bo'lguncha o'zining eri nikohsizlik amriga qaytarib ola oladi. Chunki bu ayol iddatdan chiqib bo'lmaguncha erining zimmasidan chiqib ketmaydi. Bundaq ahvolda asli eridan boshqasiga nikoh tushmaydi. O'zi zina qilib eg'rayoq bo'lib qolgan ayolni olsa bo'lamdi? Albatta zina cho'ng gunohlardan bo'lg'achqa uning albatta tövbe qilish kerak. Birov bir ayol bilan zina qilib, bu ayol uningdan eg'rayoq bo'lib qolgan bo'lsa, u qursaqdagi bolani o'zining bolasi deb qarasa, u ayolni shu eg'rayoq holatida nikohga elishi va uning bilan eg'rayoq holatida jinsiy munosabat o'tkazishi haloldir. Chunki zinodan izzat tushish kelmaydi. Bundaq bo'lgan ekan, bu ikkisining nikohlanish uchun to'salg'i yo'q degan bo'ladi. O'zi zina qilib, o'zidan eg'rayoq bo'lib qolgan ayolni nikohlab elishning shartsiz joizligi ko'p sonliq islom ulamolarining ittifoqi bilan qarorlashtirilgan masala. Faqat Hanbali mazhabida mundaqlarning nikohining joiz bo'lishi uchun bu ikkisining qilgan zina ishiga tavba qilishni shart qiladi. Ilgari bir-biri bilan zina qilgan bilan ayol ikkisi nikohlanib, 6 oy o'tib bo'lgandan keyin ayol bolani tug'ib qolsa, bu bola xotin ikkalarining shar'iy bolasi hisobida bo'ladi. Agar to'y qilib 6 oy o'tib bo'lguncha bolani tug'ib qolsa, bola ayolning bolasi bo'ladi. Agar bu bolani o'zimning deb chingtirsa, andan erga mansub qilindi. Boshqalar bilan zina qilib eg'rayoq bo'lib qolgan ayolni elishga bo'lamdi. Boshqa biri bilan zina qilib eg'rayoq bo'lib qolgan ayolni boshqa birining nikohlab elishi haloldir. Faqat u ayol bolasini tug'ib bo'lgan qadar uning bilan jinsiy munosabat o'tkazishi halol emas. Bu İmam Azam Abu Hanifa va Muhammad ikkisining qarori bo'lib, Hanafi mazhabida bu qaror kuchga ega. Bu bir tarafdan u ayolni rasvochilikdan qutqizib, insoniy hurmatini saqlab qolganlik. Yana bir tarafdan tug'ilmoqchi bo'lgan bolani zina bolasi degan yomon nomdan qutqizib, uning hurmatini saqlaganlik bo'lganlikdan Alloh taolaning uni olgan erga savob berishi kutildi. Albatta, chunki bu vaqt gunohsiz emasmi? Nikoh bilan belgilanadigan ishlar. Nikohdan keyin tuvandagi 3 narsa belgilandi. Birinchi mahri, ikkinchi nafiqa, uchinchi miras. Mahri nikoh sababi bilan erning ayolga berishga tegishli bo'lgan ma'lum miqdordagi moddiy haq pul demakdir. Mahri berishni ayol ikkisi to'ydan burun shart qilgan bo'lsin yoki shart qilmagan bo'lsin, har holda erning uni nikohdan keyin ayolga naq yoki yermin nasib berish lozim. Mahri miqdori.
Мәһр miqdarının az köpliginin cheki yo'q. Мәһр faqat erning iqtisodiy sharoitiga qarab bo'ladi. To'ydan burun er taraf bilan ayol taraf o'zaro putishgan мәһр miqdori hisobga ilindi. Agar to'ydan burun ayolga мәһр berishni putishmagan bo'lsa yoki putishgan bo'lsa-mu uning miqdorini tayinlamagan bo'lsa, bu holatlarda er ayolga shu shaharda odat bo'lib iqiyotgan мәһр o'lcham bo'yicha мәһр berdi. Chunki мәһр erning nikoh sababi bilan belgilangan tabiiy haqqidir. Мәһр miqdorining oddiy yenik bo'lgani yaxshidir. Payg'ambar alayhissalom tavsiyasimi мәһрni ig'ir qilib o'tib, to'yni qiyinlashtirib qo'ymaslikdir. Мәһр pul mol berish bilan ado topgandek, ma'naviy manfaat bilanmi ado topadi. Payg'ambar alayhissalom bir sahobini u kambag'al bo'lg'achqa uning ayoliga berilgan мәһр badliga ayoliga Qur'on o'qitishni shart qilish bilan uylantirgan. Nafiqa erning ayolning yemek-ichmek, kiyim-kechak va boshqa barliq moddiy va ma'naviy ehtiyojlarini qamdash vazifasini o'z ustiga olib, uni ijro qilish demakdir. Er agar ayolning yuqorqi chiqimlariga baxillik qilib, uni joyida ado qilmasa, Allohning oldida gunohkor bo'ladi. Bu holatda agar ayoli uning iqtisodidan o'zining hojatiga yetarlik miqdorini uning ko'rsatmasdan olsa-mu, uning gunoh bo'lmaydi. Chunki ayolning barliq chiqimlari erning zimmasidadir. Miras. Biri vafot bo'lgandan keyin uning mol dunyosi va boshqa moddiy manfaatlarining uning varislariga yetkazilishi demakdir. Qandaqlı bir kishi bir ayolga nikohlanish bilan ularning o'ttirisida bir-biridan miras ilish huquqi belgilangan bo'ladi. Miras birov o'lgandan keyin ilindi. Ya'ni er ayollardan qaysi biri vafot bo'lsa, keyingisi uning mirasini oladi. Hatto nikohlanib bir-biriga yaqinlashmasdan beri o'lib ketgan bo'lsa-mu, keyingisi Qur'on Karimda belgilangan miqdor bo'yicha uning mirasidan oldi. Miras va uning munosabatlik masalalar. Birov o'lgandan keyin uning varislari qoldirgan mol dunyo va boshqa har qanday narsa miras yoki tarika deb ataldi. Tarikaga munosabatlik haq-huquqlar tuvandikilar bo'lib, mushu tartib bo'yicha ijro qilindi. Birinchi, meyitni qoyusun bo'yicha yuyib tarash, kepallash va dafn qilishga qadar bo'lgan butun chiqimlar uchun meyitning tarikasidan isrof yoki kam qilmasdan ishlatildi. İkinci, meyitning ustida qarz bo'lsa, uni egasiga topshirib berish orqali ado qilindi. Uchinchi, meyitning vasiyatlarini ijro qilish, meyitdan miros olishga haqli bo'lgan varislarga miros sirtida pul mol berishga vasiyat qilishi to'g'ri emas. Agar vasiyat qilingan taqdirdami amal qilinmaydi. Ammo meyit o'zining varislarining sirtida birovga pul milidan berishni vasiyat qilgan bo'lsa, u meyitning tarikasining 3dan 1dan ortiq bo'lmasligi sharti bilan ijro qilindi. To'rtinchi, qolgan tarika varislar o'rtasida shariat ko'rsatmasi bo'yicha taqsim qilindi. Miras ilishning sabablari. Ikki sabab bilan kishilar bir-biridan miras ola oladi. Ularning biri nasab, yana biri nikoh. Birinchi, nasab sabab bilan miras olganlar. Meyitning bolalari, davrlari, bir tuqqanlarining bolalari, ota-onasi, bobo-mo'milari, dada taraf tog'alari va ularning bolalari qatorliq yaqin tuqqanlardir. İkinci, nikoh sababi bilan miras olganlar. Er xotinlar bo'lib, birov bir ayolga nikohlanib, dahi ular bir yostiqqa bosh qo'ymasdan ularning biri o'lib ketgan bo'lsa-mu, hayot qolgani o'lgan jo'risidan miras oladi. Miras ilishdan ma'li qilinganlar. Bular ikki xil kishi bo'lib, birinchi, miras qoldiruvchini o'ldirgan qotil, ya'ni birov otasini yoki shunga o'xshash mirasga ega bo'la oladigan biror kishini qasddan o'ldirgan bo'lsa, uningdan miras ola olmaydi. Payg'ambar alayhissalom bu vaqtda qotil o'z o'ldirgan kishisining mirasidan hech narsa ola olmaydi deb ko'rsatgan. Ikkinchi, meyit bilan varisning birdinda bo'lmasligi. Ya'ni miras qoldiruvchi meyit musulmon, miras olg'uvchi musulmon emas yoki miras qoldiruvchi musulmon emas, miras olg'uvchi musulmon bo'lsa, bu ikkisi bir-biridan miras ola olmaydi. Payg'ambar alayhissalom bir hadisda kofir musulmondan, musulmon kofirdan miras ola olmaydi deb ko'rsatgan. Musulmonlikdan yenib, murtad bo'lib ketgan kishimi bu hukmning ichiga kirdi. Miras ilishning shartlari. Bular ikki xil bo'lib, birinchi, miras qoldiruvchining amaliyotda o'lgan yoki o'lganligiga hukm qilingan bo'lishi. Masalan, izdereksiz yo'qolib ketgan odamga o'ldi deb hukm chiqarilganiga o'xshash, chunki tirik odamning mirosi taqsim qilinmaydi. Ikkinchi, miras qoldiruvchi o'lgan vaqtning o'zida varisning hayot bo'lishi.
Çünki miras qaldırğıcıdan burun ölüp ketken kişi onun mirasını alalmaydı. Мәсәлән, birov atasidan burun ölüp ketken bolsa, ölüp ketken bu kişinin ballarına мәзкур ata ölgende onundan dadısının mirasını alalmağına o'xşash. Ammo ularning nəvri sübütü bilan miras ilişi başqa bir məsələ.